Assalomu alaykum, muxlisalar Lady Cook oshxonasiga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan o'zimizning tabiiy ichimligimiz bo'lgan muzdekini, ayron tayyorlashni o'rganamiz. Demak, birinchi bo'lib idishimizga qaymoq solamiz. 150 gram qaymoq. Qaymoqli suzma solamiz 300 gram. Oddiy suzmadan ko'ra qaymoqli suzma solsangiz yana ham shirin, mazali chiqadi. Va bitta olmani parek to'rib olamiz. Olmani nordon yoki shirin bo'lishi o'zingizning xohishingiz. Va muz donachalarini solamiz. Rayhon barglarini butunlikcha solamiz. Solamiz. Va pinchikda 5 daqiqa tinmasdan yaxshilab aralashtiramiz. Ko'paradi buni miqdori. Yaxshilab pinka qilib olamiz. Mazasi ham bir-biriga o'tadi hamma mana shu ichidagi mahsulotlarni. Mana pinka bo'lib ko'rdingizmi? Endi ustiga 1 litr Toshkent suvini ozgina solib, aralashtirib solamiz. Hammasini sirada solmaylik. Ozginadan solib, tez-tez aralashtiramiz. Shunaqa qilib 1 litr suv hammasini solamiz. Ko'rdinglar, ko'proq pinka bo'ldi. Agarda tuzi kamga qilsa, yana tabga ko'ra tuz solamiz. Ayronimiz tayyor. Hozir buni idishlarga solamiz. Tuzi sal kamga qildi, endi tuz solamiz. Mana bizning muzdekini salqin ichimligimiz, ayronimiz tayyor bo'ldi. Eskidan ota-bobolarimiz hech qanday napitkalar, gazli suvlar yoki-da hozir biz sevib iste'mol qilayotgan makitolarni ichmagan. Eskidan o'sha o'zimizning qatiqlarni yoki ayronlarni, qimizlarni ichib, go'jalarni ichgan. Bu albatta birinchi navbatda tabiiy mahsulot. Ikkinchidan haqiqatdan ham ancha vaqtgacha mana bu issiq havoda tanamizni salqin saqlab turadi. Sizlarga ham ushbu ayronni tayyorlashingizni tavsiya qilaman. Yoqimli ishtaha, sog' omon bo'linglar.